Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Iqro kanaliga xush kelibsiz. Solih alayhissalom. Solih alayhissalomning nomlari Qur'oni Karimda 9 joyda zikr qilingan. Bu oyatlarda Solih alayhissalom Samud qavmini hidoyatga boshlash uchun payg'ambar qilib yuborilganligi bayon etiladi. Rivoyatlarda naql qilinishicha Samud qavmi Hijoz bilan Shom orasidagi Hijr degan joyda yashagan. Tarixiy manbalarda bu qavmdan qolgan osorlar qanuz mavjudligi tilga olinadi. Masalan, ulardan bir quduq qolgan bo'lib, uni Samud qudug'i deb atashadi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom Tabuk jangida shu quduq yaqinidan o'tganlardan sahobalarni bu quduqdagi suvni ichishdan va qavmdan qolgan uylarga kirishdan qaytarganlar. Chunki Samud qavmi o'zlari yasab olishgan bir qancha butlarni iloh darajasiga ko'tarishib, ularga sig'inishar edilar. Shu sababli Alloh taolo Solih alayhissalomni bu qavmdan tanlab payg'ambarlikka ixtiyor etdi. Qavmni to'g'ri yo'lga da'vat etishga buyurdi. Solih alayhissalom shu kundan boshlab kishilarni butga sig'inishlikni tark etib, yolg'iz Allohgagina ibodat qilishga chaqirdi. Jumladan u o'z qavmiga qarata bunday degandi: "Ey qavm, Allohgagina ibodat qiling. Allohga biron kishini sherik deb bilmang. Faqatgina Alloh taolo sizlarni yaratib, turli ne'matlarni muhayyo etib, turmushingizni farovon qilib qo'yibdi. Shunday ekan, sizlar o'z gunohlaringizga tavba qilib, bundan buyon yolg'iz Allohning o'zigagina ibodat qilinglar. Agar siz chin ko'ngildan iymon keltirib duo qilsangiz, Alloh sizlarning tavba va istig'forlaringizni qabul etur." Solih alayhissalom iymonga chaqirgan Samud qavmi nafsoniy lazzatlarga berilgan yaxshi taomlar yeb, huzurbaxsh ichimliklar ichib, xush havo joylarda yashashga nihoyatda o'ch edilar. Ularning dunyo haqidagi tasavvuri ham shu edi. Kunlarning biridan Allohning payg'ambari o'z qavmiga quyidagicha murojaat etdi: "Sizlar bu bog'u rog'lardagi nozu ne'matlardan iste'mol qilib, toshlardan yasalgan shohona uylarda rohat farog'atda tinch omon yashab yuraveramiz deb o'ylaysizmi? Yo'q, aslo. Axir sizlar Allohga bu ne'matlari uchun shukronalar aytib, unga ibodat qilishingiz lozim-ku. Aks holda Alloh hech qachon sizlarni bunday farovon holatda tashlab qo'ymaydi. Uning g'azabidan qo'rqinglar. Allohga itoat etib, taqvodorlardan bo'linglar. Men aytayotgan amallarni bajaringlar. Bugungi holatlaringdek kufr va ma'siyat zulmatiga mubtalo bo'lgan yer yuzida fasod ishlarini qilib yurguvchi kimsalarga ergashmanglar." Afsuski, Samud qavmi Solih alayhissalomning bu pandu nasihatlardan tegishli xulosa chiqarmadilar. U ko'rsatgan hidoyat yo'liga yurmasdan
aksincha Solih alayhissalomni kamsitishib, unga jinlar ta'sir qilibdi, aqli zaiflashib payg'ambarlik da'vo qilyapti deya masxara qilishga o'tdilar. Hatto agar rostdan ham payg'ambar bo'lsang, buni isbotla, bizlarga biror bir mo'jiza ko'rsat deb talab qildilar. Solih alayhissalom Parvardigor izni bilan ularga mo'jiza ko'rsatdi. Bu haqdagi ayrim rivoyatlarda yozilishicha, Solih alayhissalom Alloh taoloning amri va yordami bilan katta bir xarsang tosh ichidan tuya chiqarib, Samud qavmi talab qilgan mo'jizani ko'rsatdi. Shundan so'ng Alloh subhanahu va taolo Solih alayhissalomni ogohlantirib, vahiy yubordi. Qur'oni Karimning Qamar surasidagi 27-28 oyatlarda bu haqda Muhammad alayhissalomga xabar berilib, bunday deyiladi: Bizlar tuyani imtihon, sinov uchun yubordik. Sen ey Solih, ularni sabr bilan kuzatib turgin va bu suv ular tuya bilan qavm o'rtasida taqsimlanganligini aytib, ularni ogohlantirgin. U suvga har biri ichishi belgilangan kundagina muyassar bo'lurlar. Solih alayhissalom Samud qavmini Xudoning amri bilan mo'jiza orqali xarsang tosh ichidan chiqarilgan tuyaga ozor bermaslikka, so'ymaslikka buyurdi. Butun qavm suv olib ichadigan ko'lmakdan foydalanish borasida bir kun o'z ehtiyojlaringizga yarasha sizlar foydalaninglar. Ikkinchi kuni esa bu joyni tuyaga bo'shatib beringlar deb ogohlantirdi. Agarda, dedi Solih alayhissalom, mabodo tuya suv ichishga kelganda yoki boshqa kunlari unga tajovuz qilsanglar, yodlaringda tursinki, qattiq azobga duchor bo'lasizlar. Tuya Solih alayhissalomga ergashishi, ular o'z amallariyu davlatlaridan ajrab qolishlari aniq edi. Shu bois Samud qavmi sardorlari bo'lmish mushriklarning Solih va unga ergashgan mu'minlarga nisbatan adovatlari kundan-kun orta bordi. Solih alayhissalom ularni iymonga da'vat etsalar, ular iymonga kelish o'rniga senga ergashganlar va sen tufayli bizlarga turli ofatlar yetmoqda, qurg'oqchilik yuz beryapti deya ta'na qilishardi. Mushriklar Solih alayhissalom va u kishiga ergashgan mu'minlar soni ortib borayotganini ko'rgach, jismonan gavdali bo'lgan tuya o'z navbati kelganda ularning suvini ichayotganini va bu tuyani ko'rganda ularning barcha hayvonlari undan hurkib qochib ketishlarini ro'kach qilishib, tuyani yo'qotishga qasd qildilar. Oradan ko'p o'tmay uni so'ydilar. Buni ko'rgan Solih alayhissalom 3 kundan so'ng albatta ularga Allohning qattiq azobi bo'lishini aytdi. Ular tuyani so'ydilar va o'z robbilari farmoniga itoat etmay tajovuz qildilar va aytishdim: "Ey Solih, agarda sen rostdan ham payg'ambar bo'lsang, va'da qilayotgan azobingni keltiraver." A'rof surasi
77 oyat. Samud qavmi sardorlarim, bu bilan kifoyalanmay, Solih alayhissalomning va uning oilasini ham yo'qotish rejasini tuzdilar. Doimo fisqu fasod ishlar qilib, 9 nafar mushriklar Solih alayhissalom va uning oila a'zolarini bir kechada o'ldirishga ahd paymon qilishdi. Mabodo Solihning tarafdorlari uning xunini talab qilishsan, biz hech narsa bilmaymiz deb tonib turaveramiz deya kelishib ham oldilar. Lekin barcha narsalarni ko'rib turguvchi zot Alloh taolo Solih alayhissalomga, uning ahliga va unga ergashgan mu'minlarga o'z lutfi ilohiysi bilan najot berishni iroda etdi. Mushriklarning barchasini o'z badniyatlarini amalga oshirmasdan oldin osmondan kuchli yashin yuborib halok etdi. Solih alayhissalom o'z qavmi halok bo'lgach, o'ziga iymon keltirgan kishilar bilan birga Falastindagi Ramla nomli joyga borishdi va umrlarining oxirigacha shu yerda bo'ldilar.